Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xushovning Dünya Uzbekleri tele loyihasının bugünkü kunning hisobidan ikinci tele dasturumuz yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismillah deb bugünkü dasturumuzni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugün 29 mart 2021 yıl. Ana vatanımız Özbekistan'da saat 9'dan 20 dakika oldu. Bilasiz biz bugünden itibaren öz dasturlarımızını Toshkent vaxti bilan ertalab saat 7:00'da başladık bugün. Bugünden başlayıp bana şunaqa iş tartibiga o'tamiz ve 30 minutdan oshirmaslikka karar kıldık. Agar osha boshlasa telefon qilib bana dasturlarımını bombardirovka, bombardimon qilib tashlashlaringiz mumkin. Biz 30 minutdan 1 daqiqa ham oshmasligimiz kerak. Mana shunga qaror qildik biz. Sizlarning talab va istaklaringizdan kelib chiqib va o'zimizning xohishlarimizdan kelib chiqib. Shanba, yakshanba kunlari efirlarimiz muddatsiz davom etadi. 1 soat, 2 soat, 3 soat, 4 soat, 5 soat hech kim nima qilmaydi. İmkon topganlar ko'radi, bo'lmasa chiqib ketadi. Lekin dushanbadan to shanbiga qadar, dushanba, juma oralig'ida biz ish paytlari har kuni 30 daqiqalik dasturlarni efirga uzatamiz. Biz bugundan boshladik. Bu hammasi sizlardan kelayotgan talab va istaklar asosida bo'ldi. Qolaversa, ikkinchi yana iltimoslarizdi. Biz teledasturlarını numerasiya qiling, nomerlang deyishdi. Bazı bir o'quvchilar nima uchun men tushunmadim. Bo'lmasa hammasini sarlavhasi bor, lekin nomerlang 1 2 3 4 deb biz nomerlaganimizga mana bugun 21-chi teledastur. Qaragan bo'lsanglar 20 21 deb yozilyapti. Bugun ertalabki 1-chi dastur 20-chi edi, hozir 21-chi. Demak, bugungi mavzuyimiz asosan Samarqand mafiyası Erkinjon Turdimov ve bugün Poyariq rayon hokimining jinoiy xatti harakatlari haqida bo'ladi. Ve bizning teledasturlarimizda efirga chiqqan Jamshid Shomurodovning videosini efirga qo'yamiz ve Samarqand mafiyası baribir adolatni tiklamaslikka qaror qilyapti. Hatto Samarqanddagi SMB ham, DXX ham biz bularni hammasini sekin asta hikaye kılamız. Lekin hazır ben kısa yine bir dünya Özbeklerde bugün ilan kılgen bir makalaga 3-4 dakika ajratışım kerak ve sizlerge bu makala hakkında hikaye kılıp berişim kerak bo'ladi. Tak, demek dünya Özbeklerde bugün hozir gina men bitta maqolani e'lon qildim. Bugun O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotida saytlar orasida eng dahshatli maqola sifatida bu maqola demak o'qiladi. Demak, dunyo O'zbeklari Ismat Xushovning sayti mana men sizga yana bir marta ko'rsataman. Tak, dunyo O'zbeklari mana bayroq hilpirab turibdi. Abdulla Oripov va Chingiz Aytmatovning suratlari keyin tadbirkordan 500 ming AQSh dollari talab qilib 25 kun qiynashgan. Tushunyapsizmi? Tadbirkordan 1.5 million dollar berasan deb
qiynashgan uni koreyalik bir haligidan pora olgansan degan u koreyadan uchib kelib yo'q xudo haqqi man hali pora berishga ham olishga ham hech narsaga ulgurganim yo'q deb oraga tushsa ham yo'q haligi qilishgan demak bu Alisher Payzullayev haqida tadbirkor Alisher Payzullayevdan bosh prokuratura sobiq tergovchisi Sattorov $500,000 talab qilib 25 kun qiynoqqa solib JIB Toshkent shahar sudi sudyasi Shu Azizov bitta hukm bilan tadbirkorni ham oqlagan ham 12 yil ozodlikdan mahrum etgan. Mana sizga O'zbekiston prezidenti nomiga yozilgan ochiq murojaatni biz e'lon qilganmiz. Demak, bu yerda tadbirkor Alisher Fayzullayevni nimalar bo'lyapti, ba'zi bir tuhmatlar qilishgan respublikani rahbariyatining yaqinlariga oid odamlarni nomini qo'yib nima talab qilishgan. Bu sud shuning uchun yopiq shekilli bugun bilmadim. Har qalay bugun O'zbekiston Oliy sudida soat 3 da tushdan keyin mana shu sud ko'rib chiqiladi, nima kassatsion tartibda, shikoyat tartibida va bu yigitga qilingan adolatsizliklar barham topish kerak. Ba'zi bir tomonlarda oqlandi, ba'zi bir tomonlarda ayblandi. Oqlov to'liq amalga oshish kerak degan fikrda bizga maqola yozganlar va bu yigitning taqdirini, demak, tadbirkor Alisher Fayzullayevdan $500,000 talab qilib sobiq tergovchi Sattorov 25 kun uni qiynagani, o'limga mahkum etib haligi qilganlari, keyin esa sud esa Shu Azizov rahbarligida uni ham oqlagan, ba'zi bir epizodlar bo'yicha, ba'zi bir epizodlar bo'yicha ayblab 12 yil ozodlikdan mahrum etganini bugun Oliy sud soat 3 da ko'rib chiqadi. Biz bu mavzuga hali qaytamiz. Demak, aziz do'stlar, biz Samarqand haqida bugungi nimamiz, nima uchun biz yana Samarqandga juda qattiq bugun hujumni boshladi, yana nima uchun Erkinjon Turdimovga? Sababi shuki, mana bu yerda bizni bir ukamiz bizga nima qilgan edi, video murojaat qilgan edi. Hozir bugun yana bitta video yubordi. O'tgan gal kulib xursand bo'lib video yuborganmisan, bugun yana Samarqand mafiyasi mafiya ekanligiga yana bir bor ishonch hosil qilganligini sezish mumkin. Keling, yaxshisi uni videosini efirga qo'yamiz. Assalomu alaykum, Usmon Mahmudovich. Yaxshimisiz? Sog'imisiz, salomatmisiz? Man Samarqand. Assalomu alaykum, Usmon Mahmudovich. Yaxshimisiz? Sog'imisiz, salomatmisiz? Man Samarqanddan Shamroz Jamshidman. Sizga yana bir bor murojaat qilishimga to'g'ri kelyapti. Hamma gap shundaki, mening murojaatimni siz o'zingiz kanalingizga yuborganingizdan keyin Samarqand shahar prokuraturasi hujjatlar to'plamini o'ziga olib tekshiruv o'tkazamiz deb o'qilgan. Lekin mana 2 oydan beri hech bir natija yo'q. Jinoyatni qo'zg'atmayapti. Jinoyat qo'zg'atishni rad etishni ham bekor qilmayapti. Biror ish bo'lmayapti. Biror harakat bo'layotgani yo'q. Mana shunday 2 marta shahar prokurorining qabuliga borsam, u kishi qabul qilmaydilar. Bir ko'chada eshigining tagida bir ko'rib qoladi-yu, o'tgan qaytganda ammo nimalarga xodimlariga aytib boradi, "Ey, bu kishining ishini hal qilinglar, ko'ringlar" deb bir duo bo'lib qo'yadi, boshqa ishini, o'zini ishi bilan yuraveradi. U kishi borsak, yo'q, majlis o'tkazadigan bo'ladilar, yo'q, selektor o'tkazadigan bo'ladilar, yo'q, umuman ishlar bo'lmaydilar, ertalab shu obedgacha qarab turamiz. Darvozasini tagida sarg'ayib, obeddan keyin kechgacha qarab o'tiramiz, har kuni shu ahvol. Zamlar ham qabul qilmay qo'ygan, bir marta, ikki marta qabuliga kiruvdim, shundan keyin ular qabul qilmaydi, nimalarga jo'natadi, xodimlarga jo'natadi, o'shalar bilan gaplashaversin, o'shalar bilan hal qilaversin, mashina aytaversin deb ana eshikdagi qarovullarga aytib yuboradilar. U xodimlarga borib ishlaman, xodim aytadiki, o'sha pomoshnik prokuror aytadiki, birinchi aytadi, mani haqqim yo'q edi bunga jinoiy ish qo'zg'atishga, bu militsiyalarni statyasi, ular o'zlari qo'zg'atsin. Keyin oxiri man yana bora borgandan keyin oxiri aytdiki,
bunga asos yo'q mana qo'zg'atishga. Ashyoviy dalillar, hamma asoslarni ko'rsatib bergandan keyin, ta'rif qilgandan keyin, dokazativ bergandan keyin oxiri nima deydi? Yo'q deydi, siz bular bilan kelishib olgansiz. Kelishib qo'yganingiz shuning uchun biz sizni joyingiz bu qorib qo'ruvchilar deb aytadi menga. Aytay, men agar kelishgan bo'lsam, uni bir qog'oz bo'lish kerak. Dagavor bo'lish kerak, yo'mani rozilik xatim bo'lish kerak. Qani jo'la desam, endi qaray, ular to'g'ri gaplarini biladi. Siz og'zaki kelishgan ekaningiz ular bilan deydi. Bu nima qanaqa qonun bu? Bu shahar prokuraturasi, Samarqand shahar prokuraturasi shu aldab surgan 3 oy, 4 oy, 5 oy cho'zib, shu yana yopib olmoqchi edi shu deyman. Shu bo'lmadi. Bu menimcha, ma'lumlashimcha bu ochiqdan ochiq korrupsiya holati bo'lyapti. Yana o'sha millioner, milliarder, o'sha quruvchilar, o'sha prokuraturani xodimlari bilan kelishyapti, militsiya xodimlari bilan kelishyapti. Shu ahvol yana shu. Yana o'sha eski to'g'ri shu 3 yil, 4 yildan beri so'zlayotgan narsa, yana shu yuzlarkanda yana 3-4 yil. Endi men aytmoqchi bo'lgan gapim mana shu prokuraturaning eshigini ichida katta yozuv qilib qo'yganlar. Tilla harflar bilan yozib qo'yganlar. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning so'zlarini prokuratura adolat qazboni deb yozib qo'yganlar. Qanday gapirlar? Qani bu prokuratura xodimlari qonunga rioya qilish, qonunlarni nazorat qilish, adolatga, hech bo'lmasa adolatga bo'ysunish, qarash yo'q bir o'shanga qarab ish tutish, ish yuritish qani berdi? Menga bir necha marta mutolarim, tanishlarim telefon qilib, uchrashib, menga qo'y bular bilan tortishma, bu quruvchilar, bu bularga hech kim bas kela olmaydi, militsiya ham, prokuror ham, bular bir milliarder, milliard-milliard pullar bilan aylanayapti bularga. Eng zo'r joylarga qurib tashlagan, shaharni yarmini qurib tashlagan bular. Hammasiga qo'lib yetadi, hammasiga gap o'tadi. Bir o'zing nima qilsan topishib, foydasi yo'q. O'zingni bilan saqib qo'yishadi ular deb, nechtasini agar. Endi gapirib, shu qo'y baribir adolat yo'q Samarqandda deb aytib yotishibdi. Mening taklifim, mana shu Samarqand prokuraturasining darvozasiga qattiq qilib yozib qo'yishdi. Bu prezidentning so'zlari emas, boshqa bir gapni yozib qo'yishdi. Mana qonunchilik oddiy fuqarolar uchun 100% bajarilishi shart deb yozib qo'yishdi. Agar lekin siz milliarder yoki millioner bo'lsangiz agar siz uchun qonunlar yo'q. Biz buni ta'minlab beramiz deb o'shanda ham qattiq qilib yozib qo'yishdi tagiga. A keyin mana shu keyin adolatdan bo'ladi. Hammamiz o'shani yozuvni ko'ramizu xursand bo'lib chiqib ketaveramiz prokuraturadan. Ana shunaqa ekan, milliarder ekan bular, bularga qonun yo'q ekan, mana katta yozib qo'ygan bular berga deb ko'nglimizni tinchlantirib ketaveramiz. Mana shunaqa ahvol bo'ldi Samarqandda. Endi men bilmadim, nima qilish kerak, kimga murojaat qilishimiz kerak. Agar Samarqandda respublika miqyosida, ikkinchi shaharda mana shunday qonunbuzarliklar, mana shunday adolatsizliklar bo'lsa, oddiy fuqaro birovni borib tualetini buzsin qani, ikki kunga borib qamab qo'yadi, quyib qo'yishadi. Oddiy fuqaro bitta ko'chada bitta odamni so'ksin qani, yo qattiqroq gapirsin qani, 15 yilga qamab tashlaydilar, yo bo'yniga shtraflar qo'yib. Milliarder bo'lsangiz, xohlagan ishingizni qilaverganingizda, birovni mulkini tortib olayotganingiz, birovni narsasini o'g'irlayotganingiz, birov joyini ishlab turgan korxonasini buzib tashlayotganingiz, hech kim hech narsa deyolmaydi. Bor ishingni qilib, bor kimga yarashib, jalba qilsang qilaver deb degan gaplar bo'lyapti. Mana Samarqand mana shu ahvol. E'tiboringiz uchun rahmat. Endi mana shu masalani ham ko'tarsak, yana bir bor ko'tarsak, balkim o'zgarish bo'lar deb o'ylayman. Ismat Mahmudovich, rahmat sizga. Tak, Jamshidbek sizga rahmat ukajon. Tak. Aziz do'stlar, demak, Jamshid Shomurodov bu yigit juda irodali yigit, boshqa odam bo'lganda insult infarkt bo'lib o'lib ketardi.
bu yigitni yarım millionga yakın dollarlik, agar 1 million bo'lmasa dollarlik binosini, ko'p qavatli binolarini buzib tashab pulni beramiz deb aldab kelishyapti. Yuragi baquvvat ekan bu yigit. Bu yigitni ishi ijobiy hal bo'layotdi. Mening oldingi dasturlarimdan keyin bu yigitni ishiga o'zgarish bo'lgan edi. Mana o'sha oldingi videosini efirga qo'yamiz yana. Videosunu biz oldin e'lon qiluvdik, quvonuvdik. Ming rahmat Davlat xavfsizlik xizmatini Samarqand viloyatdagi nimasi haqida gap ketyapti. Xo'p, demak, bugun vaziyatni ko'rdik. Demak, SNB chekistlar Samarqand viloyatidagi viloyat hokimi Erkinjon Turdimovni qo'l ostidagi xavfsizlik idorasi rahbarlari İsmat Xushovning Kanadadagi chiqishidan keyin adolatni o'rganib ko'rish maqsadida Shomurodovga telefon qilishgan. Yaxshilab gaplashishgan va shahar prokuraturasi va ichki ishlar militsiyalar tergovni boshlashgan. Qayta boshlashgan. 2 oy bo'ldi mana hech gap yo'q. Endi meni Samarqand Davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi boshlig'i va mulozimlariga aytmoqchiman. Demak, sizlar bu yigitga telefon qilganlaringiz uchun men minnatdorchilik bildiruvdim. Bugun ham yana bir bor minnatdorchilik bildiraman. Nima uchun tekshirib ko'rib nazorat qilmayapsizlar? Nima uchun xavfsizlik idorasiga bizlar aytganimizni qilamiz, bizni hech kim tekshira olmaydi deb o'ylasanglar, xato qilasizlar. Men hozir mana shu prямой efirdan turib Respublika O'zbekiston Davlat xavfsizlik xizmati rahbari Abdusalom Azizovga. U kishini birinchi o'rinbosarlari Botir Tursunovga murojaat qilaman. Samarqand Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi boshlig'i faoliyatini o'rganishlaringizni Samarqanddagi mafiyaga Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyat boshqarmasi rahbari qay darajada aloqador ekanligini Samarqand Davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasida chekistlar bugun nima bilan mashg'ul ekanliklari haqida ular Samarqanddagi ko'zbo'yamachilik, korrupsiya, poraxo'rlik holatlariga qanday munosabatda ekanliklarini Respublika xavfsizlik idorasi rahbarlari komissiya tuzib o'rganishlarini men jurnalist Ismat Xushov Dunyo O'zbeklari nashri bosh muharriri rasman talab qilaman. Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimov Samarqand viloyatidagi u kishining jinoiy sheriklari amalga oshirayotgan qonunsiz harakatlar O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi va Bosh prokurori tomonidan nazoratga olinmagan ekan Samarqand viloyat prokurori va viloyat prokuraturasi xodimlari Samarqanddagi korrupsiya bilan do'stlashib, inoqlashib, qarindonlashib ketishgan ekan Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimovning qonunsiz harakatlariga
panca orasına karab geliyetken iken, demek boş prokuror uzgergeneden kiyin Samarkan vilayeti prokuraturası da uzgarışlar buluşuge umid kılarken biz, demek yakkayu yagona Samarkant'ta adaletli tiklaş misyasını biz bugün haklı ravişte Özbekistan Respublikası Davlat Hafsızlık Hizmeti zımması da kuramız. Şunun için ben yana bir kere rasman Özbekistan Respublikası Davlat Hafsızlık Hizmeti rahbarı Abdusalom Azizov'dan o kişinin birinci o'rinbosari Botir Tursunov'dan Samarkand'ga mahsus komissiyaga borishlarini senator Erkinjon Turdimovning jinoiy harakatlari haqida dunyo o'zbeklarida shu bunga qadar chiqqan 5 ta bugun birdaniga 3 ta feliton e'lon qildim. Dunyo o'zbeklari O'zbekistonda ochiq. Mana shu filitonlarda keltirilgan faktlarga munosabat bildirishlaringizdi. Uchinchi marotaba rasman jurnalist sifatida men talab qilaman. Bu meni rasmiy murojaatim edi Davlat xavfsizlik xizmati rahbarlariga. Endi men Erkinjon Turdimovga yuzlanmoqchiman. Yaxshilab quloq oling, eshitib qo'ying. Agar siz mana shu Shomurodov Jamshid keyin menga yana turbishda videolarni qo'yganman. Samarqanddagi tadbirkorlarning oh-nolalari haqida. Birortasini agar adolat talab qilib mening efirlarimda chiqqan videolariga mana bugundan boshlab men sizni ogohlantiraman. Andishani otini qo'rqib qo'yapsizmi? Men sizga ko'rsatib qo'yaman. Siz senator, siz viloyat hokimisiz. Siz Samarqandni rasvo qildingiz. Mana bu Jamshid Shomurodov 1 millionga yaqin mulkidan ajraldi. Nima uchun bu yigitni qabul qilganda siz oldingi hokimning qarorini bekor qilib, buni pullarini to'lab beringlar yoki yer ko'rsatinglar, qurilishini qilsin deb aytgansiz. Keyin nima uchun bularni bajarmayapsiz? Siz o'ylaysiz, Ismat Qo'shi gapiradi. Keyin jimib ketadi deb o'ylayapsizmi? Nimaga bugun dunyo o'zbeklarida men Erkinjon Turdimovni suratlarini qo'yib 3 ta tanqidiy maqola e'lon qildim. Menda 100 ta tanqidiy maqola bor. Hammasini e'lon qilaman. Tinchimayman, faqat sizni ishdan olmaguncha. Siz meni kimligimni hali bilmas ekansiz. Men Samarqand viloyat bosh prokurorini ogohlantiraman. Siz kimga ishonyapsiz? Bugün jurnalistler olup çıkayetken muammolarga panca arasından karagan boş prokurorlar uzak kubarmaydı. Kimge işini yapsın siz? Nimatullah Yoldaşovga mı? Erkinjon Turdimovga mı? Biri vilayet hakimi, biri boş prokuror. Kimge işini yapsın siz? Siz kanunga, konstitutsiyaga ishonishingiz kerak. Vasiyanışız gerek, tayanışız gerek. Siz kimge şunu yapsın, kimge şunu yapsın? Eğer bana şu Jamshid Shomurodovdi, nohaq bo'lsa, ben bu kadar himoya qilmasdim. Ve Samarkand'dan beni efirlerimge çıkayetken, video arkalı uzlardan aytayotgan, o'nlab tadbirkorlar. Yalg'on gapiryapti mı? Nima qilyapsizlar sizlar Samarkand'da? Mayli ko'ringlar, mana men hammalaringizni ogohlantiraman. Tarozini bir pallasiga senator, hokim, bosh prokuror, viloyat miqyosidagi rahbarlar bir tarozda turasizlar. Men bitta tarozda turaman. Qani kim bosarkan? Ana shu yodlaringizda tursin. Bugundan boshlab men Samarqandni dabdalasini chiqarishda davom etaman. Insof bormi sizlarda? Adolatni tiklaysizlarmi? Yo'q, yo'qmi? Yo'q, qaror qilganmisizlar? Jurnalistlarni gapi bizga o'tmaydi. Samarqandda hamma narsa joyida deb. Karimberdi To'ramurodni bir fuf dedi uchib ketdi. Men jurnalistga qaytmayman deb.
Man uçup gitadigan jurnalist emas mı? Man bu gaplarda hammasini mas'uliyatini yelkamga olib aklim bilan gapiryapman. Sizlarda boshqa vibr yo'q. Sizlar majbursizlar qonunga bo'ysunishga. Samarqandda adolatni tiklashga majbursiz. Bo'lmasa ketasanmayiz. Hop. Kim nima yarim soatdan o'tib ketgan bo'lmasin yana aziz do'stlar. Yaxshi, 26 minut bo'pti. Xudoga shukr. Men qo'rqib ketdimki 30 minutdan oshib ketmadim deb. Demak, Samarqandda vaziyat yaxshi emas. Bugun men Samarqanddan 3 feliton e'lon qildim. Mana men ularni sizlarga bir-bir ko'rsataman. Mana bu yigit Samarqand viloyatining Poyarıq tuman hokimi. Ana tik attirgan chiroyli kelishgan yigit. Poyarıq tumanida juda katta jinoiy bu hokimning jinoiy ishlari haqida tanqidiy material e'lon qilindi bugun. Bu yigitni oldingi Poyarıqni yaxshi adolatli hokimini bir balo qilib ishdan olib o'rniga bu kishini qo'yibdilar. Bu kishining ko'rinishini ko'rib men juda mehrim oshdi. Lekin maqolani o'qisanglar, bu kishi rahbarligida qilinayotgan jinoiy harakatlarga prokuratura xodimlari baho berishi kerak. Demak, bu bitta. 3 tanqidiy maqola e'lon qilindi. Bosh muharrir Ismat Qo'shovga Erkinjon Turdimov va Poyariq tumani hokimi haqida Poyariqcha islohot tajribasi va Turdimov mafiyasidan bir shingilning 5-chi maqolasi. Mana sizga 1-2-3 tanqidiy maqola. Hammasi Erkinjon Turdimov va asosan Poyariq rayon hokimining jinoiy harakatlari haqida. Demak, Samarqandda davom etayotgan viloyat hokimi rahbarligida davom etayotgan noqonuniy harakatlarga munosabat bildirish, ularni omma nimasiga olib chiqish yanada keskin suratlar bilan tezlashadi, kengayadi. Biz bu yo'ldan ortga qaytmaymiz. Erkinjon Turdimov. Shu bugunga qadar men ba'zi bir nimalar bilan kelishib kelayotgan edim, ba'zi bir holatlar bilan. Lekin endi mana bu Jamshid Shomurodov masalasida. Demak, siz aytgansiz, Ismat Xushov og'zini yopmaguncha buni İşini hal kımayla degansiz. Bana indi kuramız kim zor çıkadı. Demek Samarkand'da men Samarkandlilerge müracaat kılamam. Kaysi rayon hokimi, kaysi rayondu birinci rahbarı mı ya umman, kim Erkinjon Turdimovni kadr bosa, konusuz hatta zekatla kılayetken bosa, menge çıkaylar. Kim Erkinjon Turdimovni cinayi hatta zekatlarını bilsa, Navoiy, Samarqand viloyatida va oldingi Surxondaryo viloyatida umuman Erkinjon Turdimov qanaqa qilib hokimlik nimasiga kirib qoldi? U kishini qayerda ishlashdan qat'iy nazar, jinoiy harakatlari haqida menga material yuboringlar. Biz juda qattiq kurashga kirdik. Hech bo'lmasa bitta tadbirkorda ishini, bizni dasturda ko'tarilgan tadbirkorlardan 10 kishiga yaqin odamlar videolarını e'lon qildim. Hiç bo'lmasa bittasini ishini ijobiy hal qilmagan bu hokim uzoqqa bora olmasi kerak. Men butun samarqandliklarga murojaat qilaman bugun. Har kuni maqola e'lon qilishimiz kerak. Har kuni toki kerakli nuqtalarga yetib bormagunicha. Demak, Samarqand haqidagi bugungi navbatdagi dasturimiz nihoyasiga yetadi. Biz 30 minutdan bundan keyingi dasturlarimizni oshirmaslikka qaror qildik. Demak, men Samarqandda Erkinjon Turdimov faoliyatdan minnatdor bo'lgan odamlarni hurmat qilgan holda, lekin Samarqanddan kelayotgan mana bu adolatsizliklar haqida biz o'z munosabatimizni jurnalist sifatida bildiramiz va Samarqanddagi vaziyatni o'z nazoratimizga olamiz. Omon bo'ling, aziz vatandoshlar.